Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ko'rib turganingizdek, biz gazellarni qaytadan remont qilib, ustaxonasiga kelganmiz. Xullas, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bu yerda ko'rib turibsiz, har xil turdagi gazellarimizni o'sha namanganlik ustakalarimiz tindirib qo'yishadi. Bozorlarda ham ko'rgan bo'lsangiz, mana hozir ustaxonalardan ham kelib sizlarga hozir batafsil ma'lumotlar beramiz. Bular qanday yasaladi? Shular to'g'risida bugun biz javob chekamizni ustaxonalarga kelganmiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, xush kelibsizlar. Tinchsizlar, ahvollar yaxshi aka. Tinchsizlar. Akamizni tanimagan insonlar bo'lmasa kerak, juda ko'pchilik tanishadi. Mana bozorlarda ham juda ko'p video qilganmiz. Mana hozir ustaxonalardan kelib, ushbu gazellarni obunachilar qaydan bunchalik tayyorlab chiqishadi, shular bir qiziqdi endi obunachilar. Biz aytamiz, mana tayyorlangan mashinalarimiz bor. Xolasi zavodskoy, xolasi mana mikroavtobusdan gruzovoy qilib beramiz. Ana. Shu mana tayyor, misol zakazga qilingan mashinalarimiz. Ha, bular zakazga qilingan. Kelasi. Sotuvdagilar haqida. Agar sotuvdagilar ham bor, tayyorlari. Nimasi qiziq bo'lsa, misol buni buni zakaz qilishga 53 ushka qo'yib berdi. Misol. 53 ushka. Ushka, komplekt. Hop. Ana risoli bilan qo'ydirib berish, qo'ydirib ber deyishdi, qo'yib berdi. Pashti ham tayyor bo'lib turibdi. Tayyor, ha, pashti tayyor. Pashti tayyor. Ramen usulit qilib berdi deyishadi. Bort qilib berdi, misol mana shu mikroavtobusda tayyorlangan. Ha. Hech kim o'ylamadi, bu zavodskoy ishki dedi. Zavodskoy deb o'yladi. Haqiqatan tushunmagan odam tushunmadi. Zavodskoymikin deb o'ylabman. Oldidan ham birinchi kelib uje zavodskoyga o'xshatdi. Buni mana zavodskoy tom bosganmiz. Bunga labor qo'yib, misol tomlari ham ko'rganlar, zavodskoy deydi mashinani. Endi mehnat qilingan, mana ichlarini ham obshib kelgan ham zavodskoy bo'sib, chiroyli qilib sdinalarni qo'yganmiz zavodskoy. Misol uchun yasab berish xizmati ham bordi. Bor, bor, yasab beramiz. Mikroavtobusi borlar bo'lsa, bemalol kelishsa, mashina o'zi atka razmirladi, dokument ichida. Razdatga qo'yib berdi ishadi, rama usulit qilib, misol risol usulit qil, bort baland bo'lsa, yo'q, tevas o'chiladigan yo tevas o'chilmaydigan nima deysa, hammasini xudo xohlasa. Dokumentni, hujjatni, hammasi ichida. Motorlar qanaqa bo'ladi? Motorlar bu uzun avtobus motori, so'tgan injektor. Gruzovoyda ham mana shunaqa bo'ladi. Buni motori. Mikroavtobusda ham mana shunaqa bo'ladi. U nimasi yo'q, xudo xohlasa. Ular zapchaslardan muammo yo'q. Muammo yo'q, yo'q, xudo xohlasa. Qanchada, misol uchun, mikroavtobus sizga olib kelsa birattasi? Bir oy atrofigacha olamiz. Ertaroq bo'lishi ham mumkin. Endi misol sizga 20 kun desam, 20 kundagi kelsangiz bitmagan bo'lsa, iya, bitmabdi-ku usta, qani lavzingiz, javobni yo'qdingiz-ku, deysiz-da. Shuni bir oy arintirib olamiz-da. Bir oy. O'sha kelishib olamiz, qanaqa holatda bo'ldi. Kelish shart emas, egas. Hamma yo'q o'zimizdan. Hamma yo'q, zapchasi ham, hamma yo'q. Shuni keladi. Mashinani berasiz, ketadi. Zavodda. Sizdan meni chiqib ketaveradi. Bu qancha bo'ladi bu pul? Qancha? Buni 4000 dollar atrofida qilib beramiz. Hammasi ichida, mehnati, zapchaslari, kuzovlari ichida hammasini. Hammasi. Yaxshi. Bu hozir nechta tonnalik bu tayyorlangan? Bu 4-5 tonna olaveradi. 4-5 tonna? Buni egalari aytishdi, razdatga shart emas deyishdi. Pardani uzunini chiroyli qilib uzaytirib qo'yib berdi. Uma rama usulit bo'lgan, risol usulit bo'lgan. Demak, xohlagan anaqada yasab berishda klientlarni istagiga qarab. Istagiga qarab. Bu bortimiz. Tashqarida bitta zavodskoy 2012 yilda ishlab chiqarilgan gazelimiz bor. O'shani tayyorlayapmiz. Bu bort ekan. Bu bort o'shani. Mana mashinani ko'rsataylik. Mana bu mashina hali tayyor emas. Kamchiliklari bor. Ta'mirlash ishlari ketyapti. Xo'p, bu kraskadan chiqdi hozir bu. Kraskadan chiqdi. Gaz balonini o'rnatib borti bo'lsa bo'ldi. Sotuvga tayyorlar. Tayyor. Bu ham sotiladi. Bo'ldi. Qanchada, necha kunda bitib qoladi aka bu? Buni yo tayyor o'zi ertaga borti bo'lsa bo'ldi. Bugun abittaki gaz balonini qo'yamiz. Mana orasiga bo'ladi gaz balon. Bu necha kunda ko'taradi bularni? Bular 5 tonnagacha tayyorlaganmiz. Ramalar buni ramani misol mana ichki usulit, ichkidan qaplama qilib, ko'rsizlar, u oldi ushkagacha. Baqvat qil ekan. Baqvat. Mana u ustuma qaplamasi. Zavodskoy holatida. 4 metrlikda bu. Mana u razdatka. Bunda razdatkasi ham bor. Razdatkasi ham bor buni.
razvodkalarchi. Gazi nechta bo'ladi shunda? 50 litrdan 4 ta bo'ladi. 50 litrdan 4 ta. Xo'p, diskalarchi, buni balon diska. Diskalar mana bu diskani misol uzun holat, uzun diskalar yaramaydi. Bu Eveco, Evre diska qo'yamiz. Ha, Eveco. Eveco diska, ha. Bu 5 tonnagacha yaraveradi. Uzun yozib qo'yganda ekstra deb turib. 5 tonnalik diskada 5 tonnalik. Qolib ta tushadi o'ziga gazelga. Aha. O'shaning uchun baqovat qilmash diskalar qimmat bo'lsa ham qo'yamiz da mashina. Ha. Nimaga ertaga olgan odam aza qilib yursin, yo'lda ketsa diska yorilib ketsa, iya, javob choka. Mana deydingiz. Mana diskalar nag'maydi. Farot qilmaydi. Ha, farot qilmaydi. Yaxshi, tayyorlari ham bormi? Ha, tayyorlari ham mana mashinada. Ko'rsataylik. Ketdi. Sotiladiganlar tayyor, ha? Mana shu uchalasini sotamiz. Ana, o'rtoq, uchtasi ham tayyor, xuddi shunday yasalgan. Ashindan boshlaydigan, mana shu chekkadan boshlayveraylikchi. Bu nechinchi yil ekan? Yengil boshlamayapti bu. Yili nechi bo'ladi? Buni yili 2015. 2015. Mikroavtobusdan yasalgan. Bu ham mikroavtobusdan yasalgan. Ha, uni dokumental ne ko'rsavi? Qilinga dokumental, ha. Ha. Qanaqa motor bu? Motor sotgan injektor. Sotgan injektor. Hop, razdatka bor, rama resol usulet qilingan. Ha, ishga tayyor. Ishga tayyor. Borti nechi bo'lgan razmeri bu? 230 balandligi. Aha. Uzunligi 530. Aha. Eni 210. Ha. Salonlarni ham ko'rsatib yuboraylik. Xo'p, ramalar ham paqqo'ga. Ha, rama asosiy rama ko'rinda. 5 tonnaga tayyorlagan. 5 tonnaga tayyorlangan ekan. Tayyorlanmasa bo'lmaydi-ku. Buni 13 yarim ming debdimiz. Ozgina tushib beramiz, ha. Bo'ldi. O'rtoqlar 13.5 ming dollar. Ozorrog'i deysa, ozoni ham bor. Ha, ozorrog'i ham bor. Ha. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Mana mana o'sha osh uzunmizniki bu ham. Ha, mana. Arzorroq. Bu qancha bo'lsa? Ha, bu ozgina ishlagan uni. Ha, ishlagan. Mana ular ishlamagan, bu ishlagan. 5 tonnadan yuk tashib yurgan mashina. Bu ham 5 tonna tashib yurgan. Ha, razdatkalari bor. Bunda qanaqa motor? Buni sotka karburator motor. Sotka karburator. Buni narxi qulay. Qulayroq, arzonroq variantida lekin-da. Buni ham dokumentlari hamma yo'q. Ha, hujjatlari javob. Javob hujjatiga. Javob deyapti. Xo'p, gazi bormi unda? Ha, 50 litrdan 4 ta gazi bor, ramen o'rasi. 50 litrdan 4 ta gazlarigacha ham bor. Ramen o'rasi. Tayyor. Xo'p. Ramenlar ham baquvat. Buni yili 2009. 9. Buni ha, ochib ko'ray. Ta ko'rsataylik. Narxini ozorroq bor. Mana, sizlarni ham ko'ringlar. Ko'rsatinglar. Bu ozorroq bu. Abshipkalar bo'lgan ekan-da. Bu bir pachkaga berib yuboraman. Bir pachka? Ha, 10 ming dollarga. Ana bo'lmasa, o'rtoqlar, ana bir pachkaga berib yuboraman deyapti. Voy, gap yo'q. Tilbon qilishaveradi. Javob mashinaga. Javob mashinaga. Mana o'si 2010 yangi bu issiq hozir. Tandirdan chiqdi. Pechkadan kecha chiqdi. Buni yili necha dedik? 2015. 2015, ha, yili yangiroq ekan-da bu. Ha, 2015-yil. Buni 13 ming debdimiz, ozgina tushib beramiz. Buni ichlari hali yuk toshmagan. Yo'q, ya issiq. Hali tandirdan endi chiqdi. Poli ham konteyner bo'lgan ekan-da buniki, aka. Ha, bu konteyner poli. Ha. Biz hammasiga konteyner qo'yamiz. Ana. Xo'p, buni ham hujjatidan muammo kamchiligi. Ha, umuman muammo yo'q. Javob mashinaga. Javob. Sotka injektor, razdatka bor, rama resol usulet. Mashinani kelib ko'rishadi, ustida kelishamiz. Ana o'rtoqlar, mana tayyorlari ham bor ekan, agarda sizlarga ham kerak bo'lsa, mana pastda akamiz nomini qoldirgan. Aloqaga chiqishingiz javob. Murojaat qilsa, manzil qayda, aniq manzilni bitta tushuntir. Namangan viloyati, Namangan tumani, Navbahor shaharcha deysa bo'ldi. Ha, O'zbekiston taniydi. Top kelmasangiz, lokatsiya tashlab berasiz. Lokatsiya bor. Tashlab berasiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, mana qaysi biri ma'qul desa olib, mana ishni qilinglar. Uju soqqani bosadigan hozir sezon rasman. Sezon boshlandi bari. Soqqani qirish kerak bo'lsa, bemalol akaga murojaat qilsa, bitta narsa o'rtoqlar, iloji boricha kunduzi telefon qilinglar, kechqurun telefon qilib bezar qilmanglar. Endi hamma ham kechqurun dam oladi. Shuni inobatga olib qo'yasizlar degan umiddamiz. Aka, kattakon rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xudo xolasa yana yangiliklar kutib qolamiz. Bo'ldi, xudo xolasa mana shu 10-15 kunda chiqadi yana yangilik. Bo'ldi, akada yangilik ko'p. Kelaverasizlar. Bo'pti, sog' bo'linglar.